Botdi, o'zi erim yorvotdi. Tuvalet pulini berib keting. Nima, man tonimadingizmi? Mana G'aybulla o'g'liga o'ynagan qizmanu. Sharmanda qilmang, kim bo'lsangiz ham bering, 3,5 ming turar ekan. Karta raqam tashlab o'qing, перечислять qilib o'qaman. Nima qiladi? Перечислять qilib o'qaman. Перечисление qilmoqchi. Ha, 3 mingni firmaga Tashlab tashlab o'qaman. Yo'q, перечисление firmaga Ne bo'lyapti? qilmaydi. Yo'q, nima unday qilyapsiz? Nima bo'lyapti? Dunyoning shodligi yig'ilsa butuni, do'stlar diydoridan bo'lolmas ustun. Bugungi kechamizning qahramonlari Jasurjon hamda Jamilaxonlarning Ey, o'chir ovozing, qanaqa Jamila? Ana G'aybulla o'g'liga o'ynagan qizdi. Tushundingmi? San bir G'aybullani oldida o'ynamay ekan, ey! Ha, Michael Jackson oldida o'ynasang nima derdik? Va qara, ertaga bolalarimizdan so'rashsa, kimni o'g'lisan desa, G'aybullani oldida o'ynagan qizning o'g'liman deydimi?